Alloh taologa hamd va sanolar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga va oila a'zolariga va sahobalariga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. Shu bilan birga sizga va oilangizga tinchlik va Allohning rahmati bo'lsin. Tinglang, ey odamlar, qani sizni otangiz, farzandlaringiz, birodarlaringiz va qarindoshlaringiz ular nimani maqsad qilsalar, shunga yetdilar. Va ba'zilari o'limdan keyingi azobga yo'liqdilar, ba'zilari esa haqiqiy baxtga erishdilar. Bilingki, Allohning yaratgani orasida hech qanday sheriklik yo'qdir va uning hech qanday qarindoshi ham yo'qdir. Uning qahrini kuchaytiruvchi va yoki uning rahmatini oshiruvchi ham yo'qdir. Zero, unga itoat qilish va uning buyruqlariga amal qilish bundan mustasnodir. Agar sizning diningiz to'g'ri bo'lishini xohlasangiz, unda unga quloq soling va unga itoat qiling va hech qachon bo'linmang. Mabodo siz bo'linib ketsangiz, unda sizning yo'llaringiz ajraladi. Birodar bo'ling va sizlarning buyruvchingiz bo'lmish Allohga qayting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.